ehson qilmoqchisiz, lekin yordamga muhtoj bo'lgan oilalarni topolmayapsiz, to'g'rimi? Sizlar uchun Mehr 2020 tashkiloti 750 ta yordamga muhtoj bo'lgan oilalarni topib qo'yishgan. Ularning ichida sizlarga aniqroq bo'lish uchun aytaman, 2000 tadan oshiq boquvchisini yo'qotgan farzandlar bor ekan. Har shanba, yakshanba kunlari Mehr 2020 oilasida 100 ga yaqin ko'ngilli insonlar kelib, mana bu yerda turgan oziq-ovqat mahsulotlarini ro'yxatdagi har bitta xonadonga birma-bir yetkazishar ekan. Hozir shu narsani bildim, nimaga shu paytgacha kelmaganman deb afsus qilyapman. Jigar, siz ham keling. Agar shunaqa ko'ngilli bo'lsangiz, keling, shu yerda xizmatda bo'ling yoki ehsoningiz bo'ladigan bo'lsa, mana joyi. Eng haqiqiy haqdor oilalarga yetkazishadi. Yaqinda Qurbon hayiti, qurbonlik qilasizlar. Bir tala go'sht bo'lib ketadi. Qatga berikin deb o'ylab qolasizlar. To'g'rimi? Mana olib kelinglar mashaqqa, shetdagi okalarning o'zligisi joy-joyiga, muhtoj oilalarga yetkazishadi. Domda turadiganlarga qurbonlik qilish ozgina qiyinchilik tug'diradi. Shunaqa odamlar uchun Mehr 2020 oilasi zo'r yechim o'ylab topishibdi. Siz qo'y pulini berasiz, bular o'zligisi bozordan qo'y sotib olishadi, sizning nomingizdan qurbonlik qilishadi, keyin haqdor oilalarga tarqatishadi. Hammasini sizga video otchetini ham topshirishadi. Ko'rib turganinglarda kim nima yordam qila olsa, yordam qilyapti. Sizlarni ham shu joylarda kutamiz. Mana shunaqa kelib yordam qilish qo'lingizdan kelmasa-chi, hech bo'lmasa like bosib do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Do'stim, sizni ham Mehr 2020 oilasida kutib qolamiz.